hozirgi kunda ommalashib boryotgan, ko'pchilik maqtayotgan Beauty of Joseon SPF-lari yangi narxda, yangi skidkalarda keldi. Sonsa zashti quyoshdan himoya qiladi, tim bo'li bahor, yozi quyoshdan yaxshilab himoya qilib beradi, ranglarni ham ushlab qolishga yordam beradi. Yangi narxlarda, yangi skidkada toy tovar, katsitvasi uyaltirmaydi, xudo xolisi yaxshi effekt beradi. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilsanglar, yaxshi narxlarda qilib beramiz.